Orzularimdan biri qanday amalga oshgani haqida bugun sizlarga gapirib beraman. Ровно 3 kun oldin mani shunaqa studiyaga chaqirdilar. Shunaqa chiroyli qo'l ishi, декоративный narsalarni ko'rib вообще hayron qoldim. Va man ham сразу fartuqlarni taqib ishga tushdim. Har doim YouTube'larda, Instagramlarda bunaqa reklamalar chiqardi. Blogerlar, парочка lar, семейный borib bu narsani yasaydilar. Ya'ni декоративный uyga yoki magazinga qo'yadigan har xil narsalar. O'zingizga kerakli narsani o'zingizni qo'lingiz bilan yasash, bu bilasizmi, psixologik dam olasiz. Xayollaringizdan hamma narsa chiqib ketadi. Faqat qanaqa chiqyapti, chiroyli chiqyaptimi, nima qilsam chiroyli chiqadi, faqat shu bo'ladi. Даже buni o'zimda sinab ko'rdim. Va man ham shuni orzu qilardim. Man ham o'zim uchun o'zimni qo'llarim bilan nimadir yasasam deb. Orzuyim, niyatim xolis ekan. 2 kun borib shu narsani полный yasadim. Hamma narsani menga o'rgatib turdilar. Hamma narsani o'z qo'llarim bilan 2 kun davomida qildim. Zeliliya brendimni ham qo'ydirdim suratni chetiga. Shunaqa asal chiqdi, shunaqa xursand bo'ldim. 3-kuni esa quritishga qo'ydim. Juda ham kutdim 3 kun davomida, keyin menga доставка qilib olib batareykалarigacha berib yuboribdilar. Shunaqa odam bilan, shunaqa inson bilan tanishganimdan avvalambor. Va bu suratni asrab, avaylab olib qo'yaman, chunki o'z qo'llarim bilan qilganman.